Savol. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xotinlari 4 tadan ko'p bo'lishining hikmati nimada edi? Bu narsa juda ham ko'p gapirilgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning ayollari, onalarimizning 4 tadan ko'p bo'lishlari buyuk hikmatlar asosida Allohning irodasi bilan bo'lgan narsadir. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam payg'ambar olarak Qur'on-i Karimni, İslam ta'limotlarini, ahkomlarini butun boshlik ummatga yetkazish mas'uliyatida bo'lganlar. Albatta, ko'pgina ta'limotlarni ayollarga ham yetkazish kerak. Unda Rasul Akram alayhissalotu vasallamning o'zlari ba'zi bir ayollarga xos gaplarni ayollarni oldida ochib gapirishlari, ularga ta'limot tarzida aytib, tushuntirib, sharhlab berishlari bir oz mushkul bo'lganligidan onalarimizning sonlari ko'p bo'lgan. Ular har birlari o'zlariga kelgan kishilarga savollariga javob berib, bilmaganlariga ta'lim berib, Rasul Akram alayhissalotu vasallamning ta'limotlarini tarqatishda, ayol ummatlarga tarqatishda yordamchi bo'lganlar. Shu bilan birga ko'pgina ijtimoiy, siyosiy va axloqiy hikmatlarga ko'ra ham onalarimizni sonlari, adatlari ko'p bo'lgan. Misol uchun Ummu Salama onamiz ko'p farzandlik ayol bo'lganlar va u kishining erlari Abu Salama radhiyallohu anhu vafot etganlarida shu mayda bolalari bilan boquvchisiz nochor bir holatda qolganlar. Ana shunda Rasul Akram alayhissalotu vasallam o'sha ayolni, u kishini bolalarini o'z qaramog'liklariga olib, ta'minlab, bolalarni boqib o'stirish, yana yaxshilik qilish ma'nosida Ummu Salama onamizga sovchi qo'yib, u kishiga uylanganlar. Sauda binti Zam'a onamizga esa Hadisha onamiz vafot etib qolganlaridan keyin kichkina bolalariga Fatima onamizga qarab turish uchun katta o'zlaridan bir necha yosh katta ayolni shu xizmatga olganlar. Shuningdek, boshqa onalarimizda mana Safiya onamizni nikohlariga olishlari bilan katta bir qabila hammasi musulmon bo'lishiga sabab bo'lgan va shunga o'xshash ko'pgina hikmatlar asosida Alloh subhanahu va taoloning o'zi ruxsat berib, o'zi amr qilib Rasul Akram alayhissalotu vasallamning zavjoyi mutahharatlari 4 adaddan ko'p bo'lishini ixtiyor qilgan. Ayollarini ko'p bo'lishi Rasul Akram alayhissalotu vasallamni hech va hech qachon shahvat ma'nosida, ya'ni talazzuz, lazzatlanish ma'nosida bo'lmaganligini alohida ta'kidlab aytishimiz kerak. Chunki Rasul Akram alayhissalotu vasallam o'zlari 25 yoshlarida o'zlaridan 15 yosh kattalik 40 yoshlik ayolga uylanganlar. Navqiron paytlarida, yoshlik paytlarida mana birinchi uylanganlari Xadija onamizga ana shundoq 40 yoshlik katta yoshdagi ayolga o'zlaridan 15 yosh katta ayolga uylanganlar. Agar haligindek shahvat ma'nosi, lazzat ma'nosi bo'ladigan bo'lsa, u kishi Qurayshning ichida obro'lik oilani farzandi edilar. Bobolari, amakilari o'sha vaqtni o'zida ham o'z qavmini kattalari edilar, yosh qizlarni topib berish imkonlari bor edi. Lekin Alloh mana shuni iroda qilgan. Ana Xadija onamiz bilan keyin payg'ambarliklaridan keyin ham 13 yil yashaganlar. 13 yilga yaqin yashaganlar. Demak, bu yog'i aytadigan bo'lsak 52-larga kirib qolganlar, boshqa xotinlari bo'lmagan. Ana undan keyin Savda onamizga uylanganlar, u kishiga uyga qarab turish uchun, kichkinalarga qarab turish uchun uylanganlar, chunki Savda onamiz yoshlari Rasulullohdan o'sha vaqtda katta bo'lgan va o'zlari ham unaqa juda bir odamlar rag'bat qiladigan darajadagi holatlari bo'lmagan. Faqat Oysha onamizgagina Rasul akram alayhissalotu vasallam qiz hollarida uylanganlar, qolgan onalarimizning ko'plari yoshlari Rasul akram alayhissalotu vasallamdan katta bo'lgan. Mana bu narsalarning hammasi
Rasulullah'ın ayolları to'rttadan ko'p bo'lishi ilohiy hikmat asosida bo'lganligi, bu mana shu musulmon ummatining foydasini ko'zlagan holda bo'lganligini dalolati hisoblanadi.